Assalomu alaykum aziz do'stlar hamda kanalimiz obunachilari. Bugun mana hafta kuni payshanba. Asaka O'zbekiston mol bozoriga yetib keldik. Sizlarga hozir bu videomizda novvoslar narxlari bilan tanishtirib o'tamiz. Keyingi videolarimizda qo'ylar va sigirlar, bo'g'oz mollar, xunajillar hammasidan olamiz. Hozirgi videomiz faqat novvoslar haqida bo'ladi. Katta novvoslar va kichkina novvoslar hammasidan oldik. Ko'chati ham bor. Ana bunaqa katta novvoslar ham bor. Hammasini videoga olib ko'rsatdik. Agar videomizni yoqsa, videomiz ostidagi like tugmachalarini bosib, kanalimizga yangi bo'lsangiz, kanalimizga obuna bo'lib, bizni qo'llab-quvvatlab turasizlar degan umiddamiz. Qani bo'lmasa videomizni boshlaylik. Novvos so'ragan akalarimizga mana katta novvoslardan. Ko'rib turibsizlar. Bu bajetda qolatdi hozir. Noz narxlar bilan tanishtirib o'tamiz. Soqol oldi ko'rinishlari. Aka buni necha pul deyapsiz? 32 million kam bora bozor so'radim aka. Necha pul? 27. 27 so'radim mana. Necha yosh aka bu? Necha kuray bu? 4 yosh aka mana. Aziz do'stlar, 4 yosh aka. Bunlardan ham aylab qo'yibdi mana. Aka yana bu uyda sotiladigan mollardan? Telefon nomeringizni yozib qoldirsak bo'ladimi? Bo'ladi. Aytib yuborasizmi? 93 li. 448. 58-77. Mana kimga qanday mollar kerak bo'lsa telefon qilib so'rashlar mumkin. Eshik qayerda aka? Bo'stonda. Bo'stonda? Bo'stonda ekan mana eshik. Aziz do'stlar, qiziqqanlar bemalol telefon qilib so'rashlar mumkin. Mana aziz do'stlar, navbatdagi novvosimiz ko'rsatib o'tsak, hozir bir atrofini ko'rsatib qo'yamiz, keyin narxlari bilan nosi bilan tanishsamiz. Andijon viloyati Asaka tumani O'zbekiston mol bozoridamiz mana. Nechta pul bo'ladi aka? 21 ga bermayotgan mana bozorimiz 21 so'rab. Yoshi nechchi ekan buni? Nechchi kurash? 3 yashar. 3 yashar ekan mana. 3 yasharli novvos 21 so'rayotgan bozorimiz 21 ga bermayapti. Uyda yana bormi sotiladigan mollar? Alo. Uyda yana bormi sotiladigan mollar? Yo'q, bundan yo'q. Bundan yo'q-a? Telefon nomeringizni yozib qoldirsak bo'ladimi? Aytib yuborasiz. 94 li 565 43 80. Qiziqqanlar bo'lsa telefon qilib bemalol so'rashlar mumkin. Uyda qanaqalari bor? Svetlar bor. Novvosmi faqat? Faqat novvos ekan mana. Mana aziz do'stlar, ko'chat novvoslar. Ko'chat novvos so'ragan akalarimizga aka bular zoti qanaqa ekan? Ablikovasi ana ablikov buni mashnaqasi ham bor. Ablikovli ham bor. Oqboshi ham. Oqboshi ham bor. Necha puldan deyapsiz bular? 7.5 dan kam bor. Sotilgani, baho bo'lgani bo'lmadimi aka? 7.100.000 dan sotildi. 7.100.000 dan sotildi. Mana 7.100.000 dan sotilibdi. Hozir do'stlar, mana ko'rib turibsizlar. Hammasini olsa 7 ni pastida sotaman deyapti mana. 4 ta, 5 ta, 6 ta, 7 ta, 8 ta, 9 ta, 10 ta, 11 ta, 12 ta, 13 ta mol bor ekan. 13 ta mol bor ekan. Aka telefon nomeringizni yozib qoldirsak bo'ladimi? Bo'ldi, ayting. 99 lik. 320 7106. Qiziqqanlar bo'lsa mana bemalol telefon qilib so'rashlar mumkin. Aka bularni yoshi qanaqa ekan? Necha oylik bular? 7 oylik. 7 oylik ekan mana. Bular boshqa davlatdan olib kelinganda o'zimiz sharoitga ko'nikkandir hozir. Ama yo'q deydi. Ama yo'q deydi-ku, ob-havolariga hammasiga ko'nikkanman.
Köniki bo'lgan mana baqaydagi yo'llarga. Mana ko'rib turibsizlar. Mana aziz yurtdoshlar, hozir imonlarimizdan sal kattaroqlari ekan ular. Ularda ham ko'chadi desak bo'lar edi mana. Boqaman deganlarga. Hozir mana bu yoqda shohli variantidan oq boshlar mana to'qol variantlaridan. Uzun quloqni ham kesib qo'y. Qulog'lar kichkina ekan mana. Yaxshidan chiqdi bo'ldi. Hali chiqib ketdan mana aziz yurtdoshlar, hozir bir qator o'zlarini ko'rsatib qo'ysak-da, keyin narxlari bilan, narxnomalari bilan yoshi bilan tanishtirib o'tamiz. Aka nech puldan deyapsiz? Bo'lmadi masalanjon. Bo'pti. Aka rahmat. Nech puldan deyapsiz aka? 12 milliondan deyapsiz. 12 milliondan kam bor. Bular yoshiga to'lganmi bular? Telefon nomerlaringizni yozib qoldirsak bo'ladimi aka? Ashakingiz bilan gaplashavering, hamma yo'qni biladi. Bo'ldi, aytib yuborasiz. 88. 88lik. 831. 13 05. Qiziqqanlar bo'lsa bemalol telefon qilib so'rashlar mumkin mana. Mana aziz yurtdoshlar, o'zimiz shved joylari mollardan, ovozlardan videoga olib sekin ko'rsatib o'tamiz. Aka o'tib olay. Bo'ldi, menga bir avta biz aytganga qo'ying deb turmayapti. Sizga ham o'zi arzon. Aka nech puldan ekan bular? 3 pul ekan aka bular narxi? Eng qimmati bilan eng arzoni. Bundan buyog'i 8.5 dan. 8.5 dan ha? Buyog'i 8. Nariyog'ichi? Buyog'i 9 ekan. Necha yashar endi bular? 1 yashardan. 1 yashardan o'tgan ha? Bular hali yoshroqdir bular ha. 1 yashar endi 1 yashar bo'ladigan endi. Mana ko'rib turibsizlar. 8, 8.5, 9. Bunaqa narxlarda ekan. Yana bora sotiladigan uyda? Telefon nomeringizni yozib qoldirsak bo'ladimi? Aytib yuborasiz-a? 90 lik. 274 44. Qiziqqanlar bo'lsa bemalol telefon qilib so'rashlar mumkin. Dastavkalarni qilib berasizlar-a? Dastavkalarni qilib berasiz. Eshik qayda? Andijonda soyda. Mana aziz yurtdoshlar, novvoslardan. Faqat novvos bormi uyda? Faqat novvos-a, ko'chat novvoslar. Ko'chat novvoslardan mana baqaman deganlarga bemalol telefon qilib gaplashishlar mumkin. Mana aziz yurtdoshlar. Necha yosh ekan bu? Endi 2 yosh bo'ladi. Endi 2 yosharga to'lar ekan. Puli chep puli. Puli nech pul? Gapirtiryapsan? Gapirmasangiz qaydan bilaman? 11 bo'lsin. 11? Menga 11 millionga berar ekan. Qolganlarga sal qimmatroq. Yarim kasal lahmanni puliga mana. Lahmanni ishga yaptiz. Bozor so'radimi? Bozor. 8.7 qilyapti, deyapti. Mana ko'rib turibsizlar. Uyda yana bormi sotiladigani? Mas xolasa? Ya demoqchi bo'lganim, telefon nomeringizni qoldirsak bo'ladimi demoqchi edim. Mol dozini qoldirib qo'ya yetadi-a?